Assalomu alaykum. Bu video murojaatimiz Namangan viloyati Davlatobod tumani hokimi Anvarjon akaga. Anvarjon aka video selektorida musofirlar bilan suhbatlashganda Qirg'izistonda yurgan jarayonimizni chaqirtiruvdingiz, keldik Qirg'izistondan. Umringiz uzoq bo'lsin, mana o'zimizni yurtimizdamiz, bola chaqani oldidamiz. Yer beruvdingiz mana shu yerdan 10 ga 20 2 so'tik. Mana shuni zasipkalarni xudo xolasa qildirdim. Mana bunaqa holatda edi-ku. Shularni zasipkalarni to'ldirtirib, o'sha 10 ga 20 aytganingizdek qilib, xudo xolasa ko'chat yo'q. Endi mana shu joyi bir ustaxona qilib mahallaga, el yurtga yordamimiz tegadigan, manfaatimiz tegadigan, savna-gilavni bola chaqani oldidamiz. Ashnasiga ancha xursand bo'ldim. 18 yildan beri bunaqa yaxshilik hech kim menga qilmagan. Sababi musofirchilikda ko'p ishlab qo'yganmiz, bola chaqani oldida yurish. Yana ham şeyda ko'p turib qolganimiz uchun mana shu yer sababli haligi xullas o'zimizni ham chetga chiqqimiz kelmay qoldi. Endi shu yerni xudo xolasa siz yuzingizni shut qilmagan holatda, uyaltirmagan holatda obod qilishga harakat qilaman. Avvalo katta rahmat, umringiz uzoq bo'lsin, bundan da martabangiz ulug' bo'lsin. Prezidentimizga ham rahmat, shunchalik sizlarni ishlar qilib, qo'llab-quvvatlab sizdek vakillar Namanganga bizga bosh qilib qo'yganiga rahmat. Aka, men xudo xolasa Xudodan so'ragan holatda shu joyimni boshladim inshaalloh. Avvalo katta rahmat. Men juda xursandman. Xudo xolasa ishxonani boshladik. 2026-yil 13-aprel.